Ba'zi eshiklar yopildi bizniki bo'lmaganligi uchun. Ba'zilar bizdan ketdi, chunki ular sahifa edi, kitob emas. Ba'zi maqsadlar erishilmadi, chunki hali vaqti emas. Ba'zi qissalar tugab qoldi, chunki bizni hikoya boshlanmadi. Ba'zi og'riqlar cho'zilib ketdi. Yaralar uniki bo'lmagandan keyin doim bizni eng yomon bo'lib ko'rsatishda davom etisharkan. Bilasanmi, do'st, sen uchun kayf qiladigan mana shu barlar men uchun qancha ko'z yoshlarim to'kilgan joydir. 100 ta yaqinlaring bo'lib, ularni orasida o'zingni yolg'iz his qilganmisan? Hech kim tushunmas ekan. Ona, kechir, o'g'lingiz o'zgarmadi, lekin shunday bo'lsa-da yuz ko'rmasga yuz burmadi. Sog'lig'i yaxshi emas uni, lekin bildirmasdi. Go'yo g'aflat hayotimga kirib bo'ladi qasddan. Hatto uyqum harom, bomdodga turolmasdim. Yo'llar ochib berildi, jannat tomon yurolmasdim. Kechiring, ota, на принцип qildim ko'p. Yaxshi ko'raman sizni, lek buni bildirmasdim. Qo'shiqlarda ota charchadim deb yomon ko'rsatdim. Noshukur o'g'lingizni kechirolsiz, kechiring. Ko'chani dardi pul, do'stlarni dardi pul. Sevaman deganlar olmadim, pulim ketsa ketdi. Arzimaganlarni deb o'tgan azobda tunlarim. Sabab bo'lsa voz kechishga startda turgan yaqinlarim. Otam kulgusi uchun men o'zimdan kechgandim. Atrofimdagilar ketishim bilib kechirgandim. Allohim berdi baxt, Allohim berdi omad. Men ushlab qololmadim, mas'uliyatsizligim rulda. Ko'nglim g'ash, bir kun bir umrga yo'q bo'lib ketaman. Ilhom deb chaqirasan, o'shanda eshitmayman. Musiqa haromlik, Allohim o'zing bergan talant bu. Omadim ketdi, pulim ketdi, yuzimda kulgu. Ular ko'rolmasdi, ularga qiziq odamalik. Meni orzuyim kulgusin ko'rish ota onamni. Sog'lik salomatlik hech qachon birinchi emas ekan. Muhimi ko'ngil tinchligi, qolgani bo'larkan. Oxirgi payt o'zimni o'zim tanimay qolganman. Avvalgi beg'ubor ilhom hozirda asabiy. Ranjitib onamni, baqirib otamga. Asabda umrim uzoq bo'lmasin deb baqirardim. Allohim, ishonganim, suyanganim o'zingsan. Joy namozga sajda qilib ko'z yoshlar to'kdim, kechir. Ishonasanmi, ba'zan o'z uyimga ham sig'mayman. Ishon, hatto kelajagim tasavvur qilolmayman. Bir kuni yo'q bo'laman, a balki sog'inarsan. Judayam ozib ketdim, his qilishda yubordi. Haloli buyurmasdi, ko'karmadim to'g'ri yo'lda. Pulim bo'lmagan paytda sezardim uzoq bo'lishni. Sog'lig'imda katta muammo bor, lekin bildirmasdim. Allohim, yaqinlarimni o'z panohingda asra. Hayot adolatsiz, bugungi kun armon. Har bitta qadam gunohlariga to'la zamon. Unutma, erkakni faqat uch narsa sindiradi: ayollar, qimor va so'ngida ichkilik. Yaxshilik qildim ko'pga, ular unutishgandi. Unutganini eslatmadim kelganda kuni tushganda. Uxlasam ham chiqmaydigan charchog'im bor, ona. Charchadim, ona, oyog'ingizga biroz o'tay. Norozi bo'lib qarashingiz menga og'ir, ona. Alloh biladi faqat ichimda o'tganlarini. Do'st, qizing chiroyli sendan borog'ini ko'rganda yigitim yo'q deydigan darajada sevishadi. Chopishdi, ona, ko'rdim har xil insonlarni. Hattoki o'zimni ham haromxo'rga chiqarishdi. La'natlashdi, tuhmatni haqorat qilishdi. Og'ir kunim edi, tushuntirishga ulgurmadim. Men charchadim, ona, sog'lig'im yaxshi emas. Kechir, tinglovchi, kulgi o'rniga dard berolganim. Chekishdan qaytarma, men chekishim kerak. Ko'nglim sezadi, ona, men ketishim kerak. Men charchadim, ona, sog'lig'im yaxshi emas. Kechir, tinglovchi, kulgi o'rniga dard berolganim. Chekishdan qaytarma, men chekishim kerak. Ko'nglim sezadi, ona, men ketishim kerak. Men ketishim kerak. Men ketishim.